Assalomu alaykum. 9-chi darsga xush kelibsiz. 9-chi darsda ga yuklamasini o'rganamiz. Ga yuklamasi fe'llar va quyidagi na sifatlari bilan birga keladi. Suki, kirai, jozu, heta. Demak, misollarni ko'rib chiqamiz. Watashi wa Eiga ga suki desu. Men kinoni yoqtiraman. Watashi wa sportsu ga suki desu. Men sportni yoqtiraman. Watashi wa kankoku ryori ga suki desu. Men koreya taomlarini yoqtiraman. Watashi tachi wa sushi ga suki desu. Biz sushini yoqtiramiz. Nani ga suki desu ka? Nimani yoqtirasiz? Watashi wa jidosha ga suki desu. Men avtomobilni yoqtiraman. Watashi wa osake ga kirai desu. Men spirtli ichimliklarni yoqtirmayman. Nani ga kirai desu ka? Nimani yoqtirmaysiz? Watashi wa tabako ga kirai desu. Men tamakini yoqtirmayman. Onei-san wa uta ga jozu desu. Opam qo'shiqda mohir. Watashi wa uta ga heta desu. Men qo'shiqda nunoqman. Yaxshi kuyla olmayman. Onisan va ryori ga jozu desu. Akam ovqatni yaxshi pishiradi. Akam ovqat pishirishda mohir. Watashi va ryori ga heta desu. Men ovqat pishirishda nunoqman. Nihongo ga jozu desu ne. Yapon tilida mohir ekansiz. Iye, mada mada desu. Yo'q, hali ancha bor. Watashi wa hiragana ga wakarimasu. Men hiragana alifbosini tushunaman. Watashi wa nihongo ga wakarimasu. Men yapon tilini tushunaman. Nihongo ga wakarimasu ka? Yapon tilini bilasizmi? Hay, sukoshi wakarimasu. Ha, ozroq bilaman. Eigo ga wakarimasu ka? Ingliz tilini bilasizmi? Iye, zenzen wakarimasen. Yo'q, umuman bilmayman. Watashi wa ii kamera ga arimasu. Menda yaxshi kamera bor. Watashi wa ii jitensha ga arimasu. Menda yaxshi velosiped bor. Okane ga arimasu ka? Pulingiz bormi? Hay, arimasu. Ha, bor. Okane ga arimasu ka? Pulingiz bormi? Iye, zenzen arimasen. Yo'q, umuman yo'q. Navbatdagi grammatika. Birinchi gap va ikkinchi gapni bog'lovchi kara. Kara bu yerda sababni anglatadi. Misollarni ko'rib chiqamiz. Isogashi desu kara dokomo ikimasen. Bandligim uchun hech qayerga bormayman. Jikan ga arimasen kara dokomo ikimasen. Vaqtim yo'qligi uchun hech qayerga bormayman.
どうして日本語を勉強しませんか？沼内にヤポントルヌウルギャンマイスス。時間がありませんから。ワクトムヨグリグチュン。みなさん、どうして日本語を勉強しますか？スズラ、沼内にヤポントルヌウルギャンヤプスズラ。Javobingizni yapon tilida izohlarda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Arigato gozaimasu.